Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda xorijdan keltiriladigan ozuqa ekish va o'rish texnikalari bojxona bojidan ozod qilinadi. O'zbekiston eng ko'p oltin sotib olgan yetakchi davlatlar qatoriga kirdi. Pekin Olimpiadasida qatnashgan yagona o'zbekistonlik sportchi qanday karomat ko'rsatdi? Zelenskiy Rossiya tahdid deb tan olingan hujjatni imzoladi. O'zbekiston chegara rejimini buzgan 3 yilgacha deport qilinadi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. O'zbekiston eng ko'p oltin sotib olgan yetakchi davlatlar qatoriga kirdi. O'zbekiston Markaziy banki o'tgan dekabr oyida xalqaro valyuta jamg'armasidan oltinni eng ko'p sotib olgan xaridorlardan biri bo'ldi. Ushbu ma'lumotlar jamg'arma tomonidan ma'lum qilingan. Qayd etilishicha, o'tgan yilning dekabr oyida jahon rasmiy oltin zaxiralari 14.2 tonnaga oshgan. Bunda Turkiya va O'zbekiston oy davomida yalpi xaridlarni ko'targan. Qayd etilishicha, Turkiya dekabr oyida 10.1 tonna oltin sotib olib, oltin zaxirasini 394.2 tonnaga yetkazgan. O'zbekiston esa noyabr oyida 21.5 tonna sotganidan keyin dekabr oyi ichida oltin zaxirasiga 8.4 tonnaga qo'shgan. Shuningdek, Hindiston ham faol oltin sotib olgan davlatlar ro'yxatiga kirgan. U 3.7 tonna oltin sotib olib, oltin zaxirasini 754.1 tonnaga yetkazgan. Keyingi o'rinlarda Qirg'iziston, Chexiya, Ukraina turadi. Qozog'iston Milliy banki oltinni dekabr oyida eng faol sotgan davlat bo'lgan. Ikkinchi o'rinda Shri-Lanka bo'lib, u bir oy ichida 3.6 tonna yoki oltin zaxiralarining yarmini sotgan. Uchinchi o'rinni 1.6 tonna bilan Polsha egallagan. Xorijdan keltiriladigan ozuqa ekish va o'rish texnikalari bojxona bojidan ozod qilinadi. Endi chetdan olib kelinadigan ozuqa ekish va o'rish texnikalari bojxona bojlaridan 3 yil muddatga ozod etiladi. Bu haqda 16 fevral kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida ta'kidlandi. Prezidentga ko'ra, chorva komplekslarini kengaytirish va ularni qo'llab-quvvatlash uchun 120 million dollar mablag' kredit resursi sifatida yo'naltiriladi. Shuningdek, chetdan olib kelinadigan ozuqa ekish va o'rish texnikalari bojxona bojlaridan 3 yil muddatga ozod etiladi. Hamda ularga qo'shilgan qiymat solig'ini 180 kungacha kechiktirib to'lash tartibi joriy etiladi. Kredit va lizingga olinadigan qishloq xo'jaligi texnikalari foiz xarajatining 10%dan ortiq qismi qoplab beriladi hamda chorva bosh soniga mutanosib ravishda ozuqa yerlari ajratiladi. Yig'ilish davomida Shavkat Mirziyoyev tomonidan yil yakuniga qadar 105 ta, kelgusi yilda 130 ta paxta va g'alla klasterlarining har birida kamida 500 va 1000 boshli chorva komplekslarini tashkil etish vazifasi qo'yildi. Pekin Olimpiadasida qatnashgan yagona o'zbekistonlik sportchi qanday karomat ko'rsatdi? 16 fevral kuni Xitoy poytaxti Pekinda o'tkazilayotgan qishki Olimpiada o'yinlarida birgina sportchi bilan ishtirok etgan O'zbekiston delegatsiyasining chiqishlari o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu Olimpiadada tog' chang'isi bo'yicha O'zbekiston sharafini Komiljon To'xtayev himoya qildi. Komiljon unda gigant slalom va slalom dasturlarida ishtirok etdi. Aytish mumkinki, gigant slalom To'xtayev uchun omadli keldi. 87 sportchi start olgan ushbu dasturda o'zbekistonlik sportchi 29-chi o'rinni egalladi. 46-chi chang'ichi finishga kela olmadi. Bu uning nafaqat faoliyatidagi, balki Osiyo va MDH vakillari orasidagi eng yuqori ko'rsatkichi bo'ldi. Afsuski, texnik jihatdan juda murakkab hisoblangan slalom dasturi ushbu turnirda ishtirok etayotgan yagona o'zbekistonlik sportchi uchun omadsiz yakunlandi. Finishga bir necha metrlar qolganida To'xtayev darvozalardan o'tishda xatoga yo'l qo'ygani uchun diskvalifikatsiya qilindi. Zelenskiy Rossiya tahdid deb tan olingan hujjatni imzoladi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy mamlakatning davlat xavfsizligi strategiyasini tasdiqladi. Unda Rossiya mamlakat xavfsizligiga tahdid qilayotgan davlat sifatida ko'rsatilgan. Hujjat davlat rahbari saytida e'lon qilingan. Ukraina Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashining 2021 yil 30 dekabrdagi davlat xavfsizligini ta'minlash strategiyasi to'g'risidagi qarori kuchga kirsin. Davlat xavfsizligini ta'minlash strategiyasi tasdiqlansin deyiladi
hujjat matnida. Qayd etilishicha, hujjat Ukraina davlat xavfsizligida real va potensial tahdidlarni, davlat xavfsizligi sohasidagi davlat siyosatining yo'nalishlari va vazifalarini belgilab beradi. Davlat xavfsizligi sohasidagi siyosatni rejalashtirish va amalga oshirish uchun asos hisoblanadi. Unda mamlakat uchun real va ehtimoliy tahdidlar belgilab berilgan. Xususan, Rossiya strategik maqsadlarga erishish uchun Ukrainaga qarshi siyosiy, iqtisodiy, axboriy va psixologik vositalar hamda kiberhujumlardan foydalangan holda gibrid urushni davom ettirayotganligi qayd etilgan. Shuningdek, strategiyada boshqa tahdidlar qatorida Ukraina tashqarisida ham, ichkarisida ham buzg'unchi tashviqot, oligarxlarning mamlakatdagi strategik korxonalari va milliy iqtisodiy tarmoqlariga ta'siri, xavfsizlik kuchlaridagi islohotlarning to'liq emasligi, davlatning moliyaviy resurslarining cheklanganligi, bu esa davlatning moliyaviy imkoniyatlarini cheklanishiga olib kelayotgani ham aytilgan. Ukraina Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashining ushbu farmon bilan kuchga kirgan qarori ijrosini nazorat qilish Ukraina Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashi kotibiga yuklatilgan. Hujjat e'lon qilingan kundan e'tiboran kuchga kiradi. O'zbekiston chegara rejimini buzganlar 3 yilgacha deport qilinadi. Endi chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar davlat chegarasi rejimini buzib o'tganda qo'llaniladigan jarimani to'lamasa, O'zbekiston hududidan ma'muriy tarzda chiqarib yuboriladi. Bu haqda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan imzolangan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonunda belgilangan. Mazkur kodeksga kiritilgan qo'shimchalarga ko'ra, chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar davlat chegarasi rejimini buzib o'tganda 224 birinchi modda qo'llanilgan jarima to'lamasa, O'zbekiston hududidan ma'muriy tarzda chiqarib yuboriladi. Ilgari jarima to'lashdan qat'iy nazar O'zbekistondan chiqarib yuborilgan. Shuningdek, chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar O'zbekiston hududidan ma'muriy tarzda chiqarib yuborilganda, keyinchalik O'zbekistonga kirish huquqi cheklanish muddatini qo'llashga aniqlik kiritildi. Shunga ko'ra, davlat chegarasi rejimini birinchi marta buzib o'tganda 1 yil muddat, ikkinchi marta sodir etganiga 3 yil muddat O'zbekistonga kirish huquqi cheklanadi. Qonun bilan shuningdek, quyidagi huquqbuzarliklarga oid ishlarni Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari ko'rib chiqishi belgilandi. Bular chegara zonasiga shuningdek fuqarolarning kirishi va bo'lishiga vaqtinchalik cheklov belgilangan joylarga kirish hamda ularda yashash qoidalarini buzish, davlat chegarasi orqali o'tkazish punktlaridagi rejimni buzish. Eslatib o'tamiz, ma'muriy tarzda chiqarib yuborish jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudi tomonidan qo'llaniladi. Askiya san'atining zabardast vakillaridan biri vafot etdi. 16 fevral kuni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Jo'raxon Po'latov 88 yoshda vafot etdi. Jo'raxon Po'latov 1934 yilning 10 iyun sanasida Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida tavallud topgan. Marhum askiya san'atining zabardast vakillaridan biri edi. U uzoq yillar madaniyat sohasining turli yo'nalishlarida, xususan Qo'qon shahar Hamza nomidagi O'zbek davlat musiqali drama teatri hamda Qo'qon shahar musiqali drama teatrida mehnat qilgan. Jo'raxon Po'latov xalqona samimiy kulguga boy, har bir chiqishlari bilan xalqimiz mehrini qozondi. San'at olamida o'zidan o'chmas iz qoldirgan ustoz san'atkorlarning yorqin xotirasi hamisha qalbimizda qoladi, deya xotirlaydi Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov marhumni. Biz Xabar 24 jamoasi ham marhumning yaqinlari va oila a'zolariga chuqur hamdardlik bildiramiz.